Hammaga salom, do'stlar. Bugun yana sizlar bilan Tixa Gamer. Bugun biz shu yangicha Minecraftda ulanib o'ynashni bilib oldik va bunda ulanib o'ynaymiz. Salomlashib qo'y, dron, qani? Steve bo'lgan dron. Men daraxt so'yibman. Ey do'stlar, hammaga salom, do'stlar. Men ozgina salomlab o'taman, aytib bo'lmaysizlar. Sizlar bilan biz dron. Bugun biz shu yerda выживание qilamiz. Qilmasam. Выживание. Выживание. Go, go, go. Bu Minecraft o'zbek tilida, hozir ko'rsataman yog'ochni olib. Narsalarimiz yo'qolmaydigan qilib qo'y. Mana. Archalar jurnali. Archalar jurnali ekan bu. Daraxt emas ekan. Daraxt emas bular. Archalar jurnali. Opa. Biz birinchi temirli кирка hamda go. Temir? Temirli emas. Yog'ochli кирка demoqchi edim. Voho. Ajoyib. Do'stlar, menda reklama bo'lib qoldi. Do'stlar, bizada Wi-Fi borligi uchun, interneti borda Wi-Fi yoniqligi uchun mana endigina aytib turganimda reklama chiqib beryapti. Shunaqa reklama chiqadigan bo'lib qo'yganda bizada. Mana Wi-Fi o'chgandan keyin sizlarga ko'rsatib beramiz. O'zimiz o'shanda video olganimizda uncha anaqa reklama chiqmaydi umuman. Wi-Fi'miz o'chganda video qilib chiqaramiz o'shanda. Men bo'ldim. Menda bo'lmayapti. Tixa. Mana turibsan sen. Shunday 5 sekund turib turda. Hozir. Bu kerak emas, bu kerak. Bu ham kerak. Va kirki va billa. Tixa bo'lmayapti menda. Menda o'yinni tark etdi deyapti. Yog'ochdan yasalgan kazma, tosh qilich, tosh bolta, tosh pikaks, ajoyib pikaks. Do'stlar, dron hozir nimagadir chiqib ketdi. Do'stlar, bu reklama bo'lyapti-ku. Futbolda yoki xokkeyda albatta omad kuladi. Bo'ldi, menda bo'ldi. Daraxt chopamiz bu safar. Oh, nechta daraxt chopdik ekan? 13 ta ekan. Bu kam. Ko'p chopish kerak. O'zbek tiliga o'girishni o'rgatib qo'ysa, o'rgatish uchun shu videoga 20 dona, hech bo'lmaganda 20 dona like yig'ib beringlar. Keyin o'shanda mana shu o'zbekcha qilishni o'rgatib qo'yaman. Yana dron o'yinga qo'shildi. To'xta, men reklama bo'lyapti yana. Lekin dron o'yinga qo'shildi deb chiqdi-da. Narsalaring bormi? Oho. Oho, meni reklama bo'laveradim, do'stlar. Endi o'yinni tark etdi deyapti. Nima, sen qo'shilib chiqib ketaverasanmi? Iflos, kir tezroq. 20 dona like uncha ko'p emas. Shuning uchun ana. O'z narsalaring bor ekan, yaxshi. Chop. To'xta. Menda 54 ta daraxt. Toshimmi? Kema 8 ekan. O'sha kavlama. Nima unda toshli, anaqa toshli deyman-a. Kirka yasadi. Daraxt kerak bu. Bizga mana yog'ochdan yasalgan кирка kerak emas. Qazma deb qo'yaylik. Qazma. O'zbekchasini boplashibdi lekin. Kazma, kazma. Kazma. U yerda anaqa bor shekilli. Nimada? U yerga borish kerak. Hop. Hop. Borib Hop. nima qilasan? Bir stack bo'ldi meni daraxtim. Bir stackdan oshdi. Oh. Ajoyib. Uy quramizmi? O'yinda do'stlar, o'yinda sal qotishlar bo'lyapti. Lekin bilmadim lekin. Iplos reklama chiqaradida. Yo'qol iplos. Bo'ldi. Bu daraxtlarni olamiz. Keyin kelajakda kerak bo'ladi. Yana bitta. Oho. Kechiq dron. Yur. Hop, hozir tosh suvyapman. Sal qotishlar bo'lyapti. Shader o'rnatsam, oho, undan ham qatsa kerak. To'xta. Nega yana litrama bo'ldi? Litlama. Seni o'ldirib yuboraymi? Qilichimni ko'ryapsan? Qilichimni ko'ryapsanmi deyapman. Ko'zingni yuvyapsan. O'yinni tark etdi deyapti. O'yinni tark etdi. O'yinni tark etdi. O'yinni tark etdi. Do'stlar, dron qo'shilgandan keyin o'yinni boshlab yuboraman. Do'stlar, mana dron o'yinga kirdi. Endi tosh kavlaylik-da. Haqiqiy bu Minecraft bu. Aytib qo'yay. O'ynab to'g'risida teshilmaydi. Haqiqiy Yo'q. bu. Unaqa emas. Internet borligiga, bizda internet bor-u. Agar interneti yo'q bo'lganda, o'shanda anaqa bo'lardi. Yopib chiqib ketma, menga qolsin. Hayır. Reklama bo'lmay, PUBG'ni yomon ko'raman. Nima PUBG qo'yisharkin? Voy, derazadan ham oshib tushishi bo'larkan. Yo'qali PUBG. Bo'ldi. Men chiqaman endi. Iplos nima yopib qo'yding? Iplos. Iplos. Men chiqolmayapman. Salom. Yo'qol. Yo'qol. Siljitib bo'lamanmikin? Yo'qol. Yana buladimi? Litrama. Do'stlar, bunda reklamalari bo'lib ketyapti, reklamalarni. Balki. Tovuq. Tovuq. Menga qara. Abdi basharingni uzib olaman. Yo'qol. Appallos. Kamoya siza bo'lar ekan. Hamda Aytib qo'yay, bu haqiqiy bu qachon? Bo'qmas. Do'stlar, qorong'i tushyapti. Orqamdan yur. Mana yur orqamdan. Yesha, yur. Qoch. Qancha? Mana shu yerdaman, kelo. O'nasan. Bu yoqda emasman, bu yoqdaman, o'naman mana. Ke. Yur, ketdik. Tepaga chiqib olamizmi o'zimiz uchun? Bir joy qilib. O'zimizni anaqamiz bor-u. Ke, tepaga chiqamiz. 8 dona blok tepaga chiq. 8 blok. Men 8 blok chiqdim. Loydan. Bo'pti, chiq. Hop, hop. Bo'ldi, men ke. Buzish kerak endi. O't. Ke, men yoqqa. Jupiter sotib olasiz. Portlamaydi-da bu, yonimizga kelolmaydi. Mana, mana, mana. Ulardan biri. Oh, Yonisi uramizmi? Ursa o'lib qolamiz, narsalarni. Bu yerda eng yomoni anaqa skelet. Iflos skelet spam bo'lmasa, yaxshi ham skelet spam bo'lmayapti. Bo'lmasam bo'ldi, pisharsiz deymiz. Ha, qachon yorug' tushadi, men o'lib qolaman. Voy-do. Ey. O'zing chiqib qolasan. Chiqolmaydi, anaqa qilib qo'ydim-u, o'l. O'tiribsiz. Chiqolmaysan, mayli. Chiqolmaysan, mayli. Chiqolmaysan. Eshaklar, eshak, kashshaklar, o'lmas kashshaklar. Seni molja bo'lyapman. Eshak, kashshaklar, o'lmas kashshaklar. Bor yo'q, hozir seni bir uraman hozir. Mayli, kriperlar rosa spam bo'lyapti. Ey kriper, apti basharingga. Aplos, meni ko'rdingmi? Endi ko'rmaysan. Shu yerda bitta skelet bo'lsa bor-u. Biz pishdik-da. Yo'q, bitta tamom bo'lsa, o'qigan bo'lsa, hammasini bitta. Qoch, qoch bu yerdan. Urib yuborsam, tushib ketasan. Yetiraman. O'l, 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 o'l. Ona skelet, iplos, yana bosh kiyimi ham bor hattoki. Qanaqa? Bosh kiyimi ham bor. To'zam. Ko'ja emas. Haydo, 64. Yasal, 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 yasal. Kechagi I. kun qahramoni turibdi-yu. I. Lekin uyg'onmabdimi? Okey. Iplos reklami. Dada. Dada, dada. Doday. I, hozirgina skelet qani? Nima? Nahotki? Ha, o'l, netherite'li. Anaqa zombimikin, nepa? Netherite. Netherite kiyib olgan. I, o'yinda chiqib ketdi o'yindan. Taxta tosh? Archalar jurnali. Archacha ko'chati, archacha ko'chati. Rostdan archacha ko'chati. Archa daraxtli daraxt. Archa daraxti taxtalari. Ajoyib. Tosh qilich, tosh bolta, tosh pikaks. Cho'pay qani, cho'pay. Stick, stick, haliyam stick. Haliyam stick, haliyam stick. Stick bo'laveradigan. Iplos chiqolmayapsanmi? Iplos bolta bilan tapati urib yuboraman hozir. Do'stlar, bu haqiqiy yomon deyapti. Bu yerda mayli, mana shunday turaveramiz. O'tirib turamiz. Qachon yorug' tusharkan? Qachon yorug' tusharkan? Qachon yorug' tusharkan? Kriperlarni qaranglar. Kriper, kriper, kriper. Drondan ko'ra haligi uni asha joyda mashinani o'chirib olib turib anaqa qilib ol. Asha joyda. Shuni yo'qotib turib bo'ldi. Muammo hal. Kriperni qaranglar, kriper, skelet. Yonimda skelet bo'lsa bo'ldi, men tamomman, men tamomman deb bo'ldi, bo'ldi, urma deb o'tirib olaman. Dron kir tezroq. Hozir do'stlar dron kira. Mana shu yerda turar. Yo orqamda turarmikin? O'l, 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 lattalabni. O'ydim. Yana yetiraman. Yetiraman, retilaman. Asal orqaroq turaylik. O'rtada turamiz. Yetaman. Haydo. Bu bo'ladimi? O'yinni tark etdi. U siz ham o'yinni tark etdingiz. Yana o'yinni tark etdi. Voy do'stlar, o'yinni tark etib, yana tark etib yapti. Qanday bo'lishi mumkin? Oh. Dron, iflos, kir tezroq, men zerikyapman. Kir. Xo'p, Hozir turyapman, eshitayim. O'l, yana reklama chiqaverarkan-da, iflos. O'yinga qo'shildi dedi. Mana qo'shildik, qo'shildik. Salom dron. Menga qara, ko'zingni olaytirmasdan. Menga qara, qayerga qarayapsan? O'l, ko'zingni men o'l. Menga qara. Ta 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 ta. Senga dum qo'yamiz. Ta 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 ta. Tattim. Qalay ekan? Yoqdimi senga? Yoqdimi deyapman. Urma! Ye, tushib ketaman. Tushib ketaman, ne? Qara, menga qara. Menga qara. Menga qara. Pa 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 pa. To'xta. Urma, urma. Hozir mana shu yerda turaman. Senda qara. I pa. Ma. Bo'ldi, bo'ldi, urma. Urma meni. Zonim tam qoldi, do'zingni ber. O'zi do'st bitta do'st, do'st. I to'xta. Nimagadir? Netuvda? Aytin lava buxyapti. To'xta. Bizani tosh qolmagan. Senda tosh bormi? Ha? Ya qo'y unda. Menda Qayta. tosh posh yo'q. Qayta qo'yaman, ha, qo'ydim. Qo'y. Avval ostiga Ey, meni itroni bor dedim. Tosh qo'y demadim. Pechka. Besa ha. Qo'y endi pechkani. Qo'y. Bitta ovqat o'zi. O'l, reklama menda. Mana o'qisa bo'ladi. O'z, mana zo'rsan. Hozir men ana shundan yasayman. Vopa. Teshib chiqmaydi. Qochibdi. O'tirib olganman-u. Yasa? Yasadim. Chetdan banana. Chetdan banana. Qochibdi. Qo'yaman. Qo'y. Qo'ydim. Vo, sittin banani. Mana. Titti. Men anaqani olib Mana qo'ydim. bo'ldi, qo'ydim. Vel vel vel. Do'stlar, dronda reklama. Ura. Menga mana tovuq go'shti. Ye, ye, ye. O'l, endi menda reklama. Nima yesang ham yorqin ta'm Pepsi bilan. Ya qasam bo'ladi do'stlar. Men aytib qo'yay, bu buqatan vaqti bu. XS bo'ldi. Men qornimni to'ydirdim. G'am g'am g'am. Kes. Men cheat ishlataman hozir do'stlar, qaranglar. Bunday give ovqat so'ray bo'ldi. Menga boshqa narsa kerak emas. Oltin olma. Yo'q. Itron olmasmiz. To'xtanglar, ikkita P bo'lardi. Apple. Past chiziqcha E, p, p, p. 64. Bu dunyoda aldashganlar yoqilmagan. Yoqish kerak ekan, iflos cheatni ishlatib bo'lmayapti. Nimaga mayerda zombilar eshaklar bekib olishibdi. Keyin hozir pastga tushib jang qilamiz. Creeper bormi kim aytdi? Mayerda wow! Tushdingmi? Dron yonib o'ldi deyapti-yu. Kirkani oldingmi? Qaytasan? Men seni anaqa yozuv ismini ham ko'rmayapman. Bu qaranglar, bu qaranglar, zombini qaranglar. Men Zombi hali yonyapti. ketyapman. Narsalarimni ol, pastga tushib. Hozir. Narsalarimni ol, ani uy qilyapti. Plus dron o'yinni tark etdi deyapti. Hozir mo'larni yig'ishtirib olib, pastga tushaman hozir. Olamiz ploslarni. Hozir qani, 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 qani. Iltimos o'lmasam bo'ldi. Shunday ezamiz. Qanisan sen? To'sing yo, haromi. Mayda bu bilan yo'qmikan? Mayda sindiraylikchi. Avval bor ekan, plos bu bilan. Tezsiz bo'lmay. Bo'ldi, qo'shilding sen. Bo'ldi. Men hozir Tuni tay. Qochdi. Qochdi. Maki, maki. Kelyapti plos zombi maki. To'xta, meni qonim oshib Ma qoldi. suki. Meni qonim oshib Ma qoldi. suki. Meni Ma qonim shu. oshib qoldi. Menda bir dona jon, bir dona jon, bir dona jon, bir dona jon. Siz vafot etdingiz. Tiga Minecraft zombi tomonidan o'ldirildi. Men yonimda zombi yo'q edi-yu. Qanday? Tiga Minecraft zombi tomonidan o'ldirildi deyapti. Plos qanisan? Sen narsalaringni olib turib, anani yoyyapman. Hozir men ham yoningga ketyapman. Voydo, voydo. Iplos zombi qayerdan kelding? Yaramas. Voydo, maki. Qani meni narsalarimni? Zombini yoy deymi? Menga ber narsalarimni. Qilichim o'zimda. Reklama. Nechinchisi reklamani? Ye. Yarimta Yarimta jon tepaga chiq. Yarimta jon, yarimta jon. Men qulayapti, ana o'ldiysan. Nima? Hozir yoyib yuboraman bu ipillosni. Qalaysan? Qaymoq bersam yalaysan. Qilasan? Ey, pilos tulki, qachon yotding? Hozirgina yotib o'rningdan turib olding. Ipillos o'l. Qanisan, dron? O'n ekansan. Apga meni narsalarim. Sen meni tinib. Men seni narsalaringni olganim yo'qmi? Tasha. Qani? Nima qilyapsan? Toshni qo'lda sindirmoqchimisan? Ey, kirika, og'zingdan chiqarding-a. Patini chiqarding. Og'zidan chiqyapti, qaranglar, durma. Hozir qaranglar, valla. Ye, bo'ldi, reklama. Emas chunki, i. Nima? Uzrilla, uzrilla. Nima? Bir zarbada o'ldirib qo'ydi. Men zolim tamidi yarim teti. 3ta versiyada nima qilyapti u dey? Hamma narsani oldim. Ke, xayrlashib qo'yaylikchi. Yo'q. Ke, tepada xayrlashamiz. Yo'q, xayrlashmaysiz. Do'stlar, hozir hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan Tiha Gamer bo'ldi va dron bo'ldi. Hammaga xayr. Salomat bo'linglar.